Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Ko'rib turganingizdek, Namangan avtomashina bozoriga keldik. Mana gazlar ham ochilib, Namangan avtomashina bozorida bozorimiz xudoga shukr mana to'ldi, ko'ringlar. Sizlar uchun do'stlar, bugungi sanamizni eslatib o'tib ketaylik. 11-fevral hafta kuniga yakshanba Namangan avtomashina bozoridan hozir sizlar uchun mana Damaslarni qaranglar ko'pligini. Damas 2-larimizni birinchi o'rinda videosyomka qildik. 23-24 sizlar so'raganlarni iloji boricha egalaridan cho'tkalardan variant barterga ham videosyomka qildik. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraverasizlar. Albatta do'stlar, videoga bittadan like bosib bir mana shu maksimal bir tarqatib gumbillataveringlar do'stlar. Mana shu juda ko'pchilik like bosmasdan ko'rishyapti. Like'larimiz pasti 1000 taga ham bormayapti do'stlar. Mana shu like'larni bosib qo'yinglar. Sizlarda hech qanaqa bir ortiqcha pullaring ham ketib qolmaydi. Shu prosta videoni keng tarqalishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar xolos. Kommentariyada Oybekjon gap yo'q, omad bosing deb qo'ysanglar biz yana ham bizga bu motivatsiya bo'ladi-da. Shuning uchun like'ni bosib kanalga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shu bizni yuklab borayotgan videolarimizni eng birinchilardan bo'lib ko'rib borishlari mumkin. Do'stlar, sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Mana tepada reklama xizmati deb telefon nomerimni qoldiryapman. Shunga Telegram orqali bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana shu bozorga kelib, zibor to'lab, bayda bir kun umringizni o'tkazmaysiz. Uyda o'tirgan holda onlayn avtomashinangiz sotish imkoniyati bor. Ushbu xizmatimizdan sizlar ham foydalanishlari mumkin. И do'stlar, Telegram kanal ham ochib qo'ydik. Shunga ham o'tib obuna olib qo'yinglar. Mana shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizda kuzatib borishlari mumkin. Telegram kanalimiz mana pastda Oybek o'z pastki chiziqcha avto e'lon desanglar, mana shu Telegram kanalimiz ham chiqib keladi. Shunga ham o'tib obuna olib qo'ysanglar, mana shu uni ham kuzatib turaverasizlar do'stlar. Mana shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizda ham reklama qilib sotvoryapmiz. Unga ham o'tib kuzatib turishlari mumkin, moshina olish niyatida bo'lganlar bo'lsa. Do'stlar, ko'p gapirib bo'lgan bo'lsak uzr, videolarimizni boshlayveramiz. Hozir sizlarga birinchi bo'lib Damas 2-larimizni e'tiboringizga taqdim etib boraveramiz. Ketdik. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim deb mana videolarimizni boshladik o'rtoqlar. Namangan avtomashina bozoridan Damaslarni mana yangilaridan so'ragan obunachilarimizga 23 0 probeg ekan o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Xo'p. Avtomashinamizni zavoddan qanday chiqamiz shunda turibdi aka. Mana ko'ringlar do'stlar, agarda mana ma'qul kelsa variantga ham bor iloji aka. Bir hafta 10 kunmi? Ha bo'ldi, 94 km yuribdi o'rtoqlar, bir haftagacha mayli yo'l qo'yib beraveraman deyapti. Ozmoz yetmay qolganiga bir hafta emas, hech bo'lmasa bir oy yo'l qo'yib berasizmi? Yo'q, bir oy yo'q, sizga haq beramiz deyapti. Hech bo'lmasa bir oyga, endi yetmay qolsa nima deydi? Boshqa mashinasi bo'lsa yo mol qo'yib bo'lsa sotib beraman deganlarga bo'lsa. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, narxini nech bildingiz aka? 9200. Kami bor? 23 a? Ha, 23. Naqqa nech pul qilib berasiz? 5000. Qancha? Bozor. Oxiri bitta sanayman degan nech pul qilib bera olasiz? 86.5. Oxiri bo'ladi degan. Xo'p, mabodo yetmay qolsa bir 10-15 kunga yo'l qo'yib beriladi. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q-a? Notarista bo'ldi. Prямой notarista hal qilaverasizlar deyapti. Telefon raqamingiz necha aka? 91lik. 344 06 16 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqaverasizlar. Endi qolgan kamchilasini akamiz bilan yuzma-yuz ko'rishib, shu avtomashinani mana xarid qilib olishlari mumkin. Hozir o'rtoqlar, yana variant barterlarga so'rab ko'ramiz. Xo'p, ketdik endi mana shu tomonda sekin bir tikkadan egalar ruxsat bergan. Aka bozorni bersin, sog' bo'linglar. Ruxsat berganini do'stlar, video sumka qilib borib ketaveramiz. Mana Damaslarimiz bugun bozor to'la, gazlar ochilgani uchun hamma mashinalarimiz kepti. Xo'p, hozir ko'rsatib boraveramiz. 24 dan bitta ko'raylikmi? Xo'sh, hozir ko'p hali egalari kelmayapti, mana ular bek ekan. Hozir ko'ramiz, mana shu 24 ekan bu. 2019ga 20 ekan. Kimdan ekan aka, sizlardanmi? Yo'q, bizdan emas aka. Qaysi kanal bu? YouTube Toybek kanal.
Ramazan kalendarlar bor. Ko'rsak bo'ladimi? Ko'rsak bo'ladimi aka? Nechchi yil aka buni? 19. O'rtoqlar 2019-yil ishlab chiqarilgan mana Damas ikkimizni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi toza. Qancha yurdi aka bu? 120. Navorot bo'lgan. Qancha dedingiz? 100? 128 ming yo'l yurgan o'rtoqlar kraskalari toza deb aytishyapti. Avtomobilimizni mana salon qismlariga qaranglar, ancha navorotlar qilingan ekan. Voy voy do'stlar, manaqa Tesla monitorlarimiz, video registratorlarimiz rullarni ham ko'ringlar. Bay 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 bay. Mana ko'ringlar. Bay voy salonlar gap yo'q buni jo'stiklarga qaranglar, nima deyapti? Gap yo'q, lilo'lin ko'rik, hamma yog'i balonlarimiz ham hammasi yangi tonirovkalar bo'lgan ekan orqa balonlarimiz. Va mana orqa tomondan xo'p, zadni chiroqlarimizgacha qo'yib qo'yishgan ekan. Menimcha gazlari ham bo'lish kerak mana. Dollar gazlari hamma yog'i bor. Va mana yonlarni taglarini aylantirsa joningiz chiqib bo'ldi bo'ldi aka hozir. Mana bemalol ko'rishlari mumkin. Gap yo'q. Mashinada ayb kamchiligi yo'q ekanda aka. Ishga meni alinga tayyor ekan da ishga. Xo'p, narxi nech pul aka buni? 8.5 kametr beriladi. Hali bozor bo'lmadi. Xo'p, bu birinchi chiqishi adashmasam bozorga? Birinchi chiqishi bozorga? Ha, birinchi chiqishi. O'rtoqlar hali bozor qilishmayapti. Naq pul borga nech pul qilib bera olamiz aka? Kelishamiz aka. Xo'p, 8 dan tushamizmi? 8 atrofida kelishiladi. Faqat naqdga. Bo'lib berish variant. Yo'q, variantlar yo'q. Faqat naqdga. Barter ham yo'q. Barter ham yo'q boshqa mashinaga. Yo'q, barter yo'q. Beradigan joyimiz bor aka. Bo'ldi, tushunali. O'rtoqlar faqat ha, o'zingiz nomingizda, demak, hujjatlarda muammo bo'lmaydi, ha? Yo'q, yo'q. Xo'p, o'rtoqlar, hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Motor, korobka, xadovoy, moslarimiz hammasi jim. Ha, xohlagan ustasiga borib tekshirib ko'rib olaveradi. Xo'p, bo'ldi aka. Telefon raqamingiz? 99 lik 793 56 96 raqamiga do'stlar aloqaga chiqursizlar. Manzil qayerda ekan? Pop tumanida. Mana ma'qul kelsa akaga aloqa chiqsa, endi qolgan kamchilasini akamiz bilan yuzma-yuz ko'rishib, tepasida turib shu vaqt boshlaymiz mana. Xarid qilib olishlariniki. Mijigar pultlari original deyshyapti. Navorotlar ko'rdinglar, chotki navorotlar bo'lgan ekan. Odam olgan odam maza qilib baraka topadi aka. Xo'p, bozor bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p. Ketdik endi do'stlar. Mana shu pastga sekin tushib boraveramiz do'stlar. Mana ko'ringlar, ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Tak. Endi do'stlar, mana shu tomonda bitta ko'proq olib sotarlarda. Endi pastroqqa tushsak, agar dehqon akalarimizdan bo'lib qolsa, olib ularni ham ko'rsatib boraveramiz. Tak. 19. Kraska toza. 40 ming yurgan. Xo'p, o'rtoqlar. Ko'ringlarchi. Mana 2019 kraskasi toza, 40 ming kilometr yo'l yurgan. Kraskalari toza ekan avtomobilimizda. Mana balonlari ham yangi holatda turibdi mana. Pollarini ham bemalol ko'rib olasizlar ekan mana. Ko'ringlar, taglari mana salon holatlari. Xo'p, mana taglarini ham ko'ringlar, taglari ham chotki holatda. Mana taglari ham zang bo'lmapti, yaxshi. Hayda germetiklarimiz ham chotki turibdi. Xo'p, gazi ham bormi aka? Mana orqalari, o'rtoqlar, choklarimiz hamma yog'i joyida turibdi. Gazi ham bor-a? Benzinda, gazda yuryapti. 65 talik temir gazlari bor o'rtoqlar, balonlari pasti yangi. Xo'p, mashinani aybi kamchiligi yo'q. Hujjatlari, hujjatlari ham joyida. Xo'p, narxiga nech pul so'rayapsiz aka? 7600 kilometr beramiz. Hali bozor bo'lgan yo'q-a? Qancha qilishdi aka, sir bo'lmasa oxiri? Oxirini telefonga yozamiz. Qani, 7 atrofida bitadimi? Bitadi. Bitadimi? Naqd puli borga?
Ya bölü veriş, variant, parter. Variant. Cice 15 gün kütü oralım. 15 günge yol kuveremiz. O bağda yetmeye koyganı ge. Hop oldu. Ortalığa yetmeye koyganı ge. Öncümce 15 gün yol kuveremiz dişi yaptı. Bana makul kese. Telefon rakamınız. 94 kodu bu lan. 216. 00. 57. 57 rakamı gen. Yine var, üçlükte maçtan var. Okulardan var. Ha, okudan hem var. Bu oldu. 19-22'lerden var. 19-18-22. Başka, yani bora kankamızı alakaya çıksaylar. Hop. Bankiye ilacı var. Bu oldu ortalığa. Bankiye ilacı var. Bankiye ilacı var. Bankiye ilacı var. Bankiye ilacı var. Bankiye telefon numarı ne içiydi? 94'lük. 216. 00. 57 rakamı gen. Dostlarım çıkarsınlar. Bu menzil kaydaki? Toshbuloq tumanidagi akaga aloqa qilsanlar, lokatsiya tashib beray. Uylardan borib, bemalol narxlarni ham ko'rib, tepasida turib, baholashib, xarid qilib olaverasizlar aka YouTube Toybegus kanalida. Ko'rindi. Toybegus YouTube da. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Aka video ham bor aka. Xo'p, qayda? Ko'rindi. Xo'p, bo'ldi, qani. Necha aka yillar? 19 va 22 ta bor. Qani bo'ldi, ko'raylikchi. Variantga bormi? Bor bor aka. Bo'ldi, variantga bo'lsa ko'ramiz. Hop, bu oldu. Neçi bunu birincisi? Kereskes toza. İkilesi hem toza. Bu 19 ve 20. 19, 20. İkilesi ne kereskes toza? Toza ikilesi ya. Hop, bu oldu. Yürgeni kança bunu? Yürgeni 59 bin bunu. 59 bin, 19 iki? 134 bin. 134 bin yürüdü. Hop, bu oldu. Maşinada ev kemçiliği yok. Minyada bu yumuşak balon, poli çok. Hop, yumuşak balonla hop koyuştu ortalığa bana. Poli, çihol, hemen yakı bu gene kemene. Otomobilimizde. İşge tayyar bu yan bana. Olup değil mi ona soğukkanı kılı uğraslar. Hop. Petnoları hem yok mu ki? Rektofkası hem yok çıkaran. Petno rektofkası hem yok. Bana ortalığa gazımız. Orkaları. Bana. Kuril açı. Hop. Kelesi hem vahanı ki gene. Hop. Bana yanlarından hem açıp kursatıp. Ve işgilerin tagini ortalığa bana. Tagileri. Bunu siyem lilolin, korek, bana çiholları. Hama yağı buge. Avtomobilimizde. Bana. Hop, şimdi ayıca bunlar kemçiliği yok. İşge teyi var. Narkıgen hiç bül. Narkıgen 19'da 7 yerinden şüberemiz. 19'da, 19 ha bunu 7 yerinden 7 yerinden şüberemiz. Hop, bunu sen için. 8'den şüberemiz. Bu 59 kemla yürüyemiz. Önce balandıra bak. 8'den çübiremiz. 8'den çübiremiz ha. Hop, nah pulu borga neç pulu kübere alalımız? Ahıra. Bitti de sen neyemez deyken. 45 olsun ya da şeyimiz. Gelişilerde. Hop, variant geçe. Variant geçe. Şöyle bir turming. Turming pulu borga. Bir alalımız mı? Bir yarım ay bulur adı. Variant geçe. Bura iki ay uzak ha? Eğer 20 pasır almışımızda bateri mi bulur? 20 pasır abi bulur adı gemisi. Bateri gemi kilise bulur adı. O vücutlardan mı ama kemçiliği yok? Yok, vücutları şunu, dakimin uşeyle biterdi. Bu oldu, telefon rakamı izledin. 99 lira. 99 koydu bu lan? 976. 976. 2057. 2057 rakamı gibi. Dostlar, bana alaka geçti. Çık orası da iki köy geçe. Bana yol koyu beri uğramayın diş yaptım. Ama bu da şu 4500 pulu var. Kodanını. Şu mal koydum, saati bir yapılması başka. Gaz bizden yürüdü. Çıkılmışa gaz. Ya bizden koysa bu oldu. Başka çıkmıyor. Başka kemçiliği yok. Kala gen ustası ki ovarı pekşirtirip. Dicotten 40 saat çıkmıyor. Yoksa pulun seri. Ha. Ha. Bu oldu ki. Bu zarz besin. Selamat bilin. Ha. Bu oldu. Kayda ki. Bu oldu. Kayısı bırak ki. Hop. Bu oldu. Ne çiçek evini yine? 2014. Ha? 2014 yılda işlep çıkarılırken ortalığı ne yapabildi ki? Bana damas ikimizi hem kuruyorduk ki kreskeler kanak ha? Kreskeler toza. Toza mı? Diyelim ona teşhit rol olalımız ha? Kreske toza diye şey yaptı ortalığı. Kaç yürürken ki? 214.000 yürürken hal olarak ki? Balollar, ortalar, salollar, yani bir katar kuruşlar mümkün. Yani yürgenini kurup koyalımız. 214.000 yol yürgen. Çihollar, radno çiholda tuttup da lelolin kolası hem de çihol bulan. Lekin hozircha yurtdirsangiz ham bo'laveradi. Gaz ham bor. Ha? Gaz, gazi, benzinga yuryapti o'rtoqlar. Bolalari taglardan ham mana bir qator ko'r bo'laverasizlar. Taglari ham hali zang yaqinlashmayapti. Xo'p, yaxshi. Xulos, mashinada ham kamchilik yo'q, aka. Ishga tayyor ekan. Orqalari tayyorlikka bo'lgan, yonlarini bitta qo'ysanglar, chotki. Xo'p, orqada petno rektovkalarimiz yo'q, ha?
bir tane tagini ham ochib beringchi, bitta ko'rib qo'ylik, mana pollarini ham do'stlar. Bir qator ko'rib olaverasizlar taglari. Umuman zang hali yaqinlashmagan mana choklar, hamma joy-joyda turibdi. Xo'p, mana kapotlarimiz ham mana bu joyda. Xo'p, aka buni puliga nech bildingiz? Narxi. 7000 deymiz. 7000? Kamaytirib beramiz. Kamaytirib beramiz. Xo'p, naqqami? Buni bir variantga ham kelsak bo'ladimi? Yo'q. Faqat naqqa. Bo'ldi, to'liq faqat naqd puli bo'lganlar qachqaslar. Bittada sanayman degan nechib chiqib bera olamiz? Oxir ekan. Qancha berib, olib chiqib ketaversin mana degan. 6.5 beraman. Oxir, ha? O'rtoqlar mana 6.5 naqd sanaganga berib olaveraman deyapti. Hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. Telefon raqamingiz? 99. 99 kodi bilan 515 53 88 88 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqasizlar. Akamizda yana bitta bor. Bunisi necha ekan? 22. Qancha yurdi aka bu? Muhammad qancha yurganda? 22 o'rtoqlar 18 ming yo'l yurgan kraskalari toza. Toza. Xo'p, bu ham ishga tayyor aka. Hamma yog'i bo'lgan. Chexol puliga xo'p, qisir qo'yilgan ekan. Xo'p, gazi ham bormi? Gazi ham bor ekan o'rtoqlar mana. Hech narsa qilmaysiz, tayyor ekanda mana tonirovkalargacha. Tonirovkalargacha urib qo'yishibdi mana qaranglar, yangi chexollar. Xo'p, mana taglarini ham ko'ringlar. Polni lelolilargacha bo'lgan. Ehep, tepada barlar, kolonkalarimizgacha bor ekan. Mana qaranglar. Voy, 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 voy. Patologlar qaranglar, patologlarni ham boplab qo'yishibdi. Patologlarigacha qilib qo'yishibdi. Olgan odam mazza qilib minarganda bekamni ko'z qilib qo'yibdi. Xo'p, buni narxi nechib bo'lar ekan? Muhammad. Buni 8800 ham. Kamaytirib beriladi. Naqqa bittada sanayman deganiga nechib qilib bera olamiz oxiri? 81 ga berilmadi, ustiga yursa. 81 ga berilmadi, ustiga yursa beramiz. Faqat naqdga. Bo'lib berish variant barter, bank yo'q, faqat naqdga. Bo'l, telefon raqam 90 lik 222 27 07 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib olasizlar. Hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p, ketdik endi do'stlar. Mana shu pastga tushib boraveramiz. Mana shu pastlardan bitta ko'rsataylik dehqon akalarimizdan. Salom, 11 ming akachilar o'rdingizmi? Yana bormi? Xo'p, bo'ldi. Endi akamiz kimni olib beraylik, chiqaring. Xo'p, o'rtoqlar, bugun dam emas, haqiqatdan juda ham ko'p chiqqan, kelib, chertib. Qaysi biri? Necha 2011 aka? 2011. 15% kraska, mato mokraka jimaga, yumshoq bo'lar. Xo'p, 2011 qancha yurgan dedingiz? Bu 200 186 yurgan aka, kraskasi bir kapalakda keyin 186 ming yurgan. Xo'p, bo'ldi. Mana shu yerda kraska bor xolos. Ha, shu yerda keyin bu kapalaklar mundan. Ha, mana shu yerda. Boshqa joyi tozami? Toza ekan. Demak 15% kraska, ha? Ha. Xo'p, balonlari, motor korobka xatoy muslarimiz jimmi ekan? Baraka. Xo'p, yaxshi. Salonlarni ham bir qator ko'ringlarchi do'stlar. O'zi halol maka bu 186 ming yurgan? Halol-a? Mana. Xo'p. Mana shu orqalardan ham ko'rsatib qo'y. Mana do'stlar, taglari, pollarini ham bir qator ko'rib olaverasizlar. Mana shu yerda nimagadir yangi kraska tekkizib qo'yishibdi. Shoh tekkanmi? Mana ekan. Ay, kraska tekkizib qo'yilgan aytlarga. Qirilgan joyigami? 50 ga o'sha bitta amanasi yo'q. Dorpudor bo'lmaganmi? Ha, ham bu 50 nomar aka, 3-niki. 3-niki. 3 tumanniki. Xo'p, bo'ldi. Mashinada ayib kamchiligi yo'q, ishga tayyor. Yo'q. Bitta pol yig'oradi aka, bo'ldi. Narxi nech pul? Narxi 62 dan tushib beramiz aka. 62 dan? Ha. Tushib beramiz. Narx puli borga nech pul qo'ya olamiz? Bittada sanayman deganga. Aka, narx puli bo'lsa 50 ga beramiz aka. 50 5700 ga. Oxiri. Lekin motor mosorabka tina aka. Xohlagan ustasiga borib, tekshirtirib, minib ko'rib, bitta kapalak, bitta suvga kirsa qolgan joyi zo'r aka. Bo'ldi. Xullas, mashinada ayib kamchilik, hujjatlari ham joyida. Faqat naqdmi?
Nakit işlerimiz ki bizim önce boş işlerimiz var. Ha, bol ortala. Fakat nakit olabilir Allah kaç kısır? Telefon rakam? 99'lik. 976. 20-57. 20-57 rakamı ki dostlar ben Allah kaç? Çukur aslar makul kisa. Bir kategori ama da gel. Salamat olun. Ha, ha. Gittik. Hop. Variant ki var mı? Biremiz mi? Hop, kaysı biri? 709 mi abi? Bu oldu. 2013. 2013 650 bin yol yurdu. İşte kırlıyordu bir karıştan bitti. Farka çesti. Uzun bir septiriyorum çizilgeni. Zaten Moskova. Arka kapatıladı yok mu? Yok kapattı. 5800'den çüş veremiz. 5800'den çüş veremiz. Motor karıbki kadar uyumuzlarımız kanaka. Yakşı mı? Demek ki numar buna ka? Bir kol bingaya geç. Tek pasportlarım şu. Hop. Bu oldu. Motor karıbki hadoy mosları cim dişi yaptı ortalar bana. Bir katar kurilacı balon holatlarımız. Bana salonlarını bir katar bana kursatıp koyamız. Bana çekolları. Ya beylikini ama boş bitti mi? Bana tagları. Ne indim çömçe. Hizmet tıkıptı lekigen. 650 bin yol yürüptü. Yine hizmet kıladı. Hop. Yine bir katar bunu tekşirtirip kuru olasılar da orta ola bana otomobilimizi aldıdan umumi görünüşleri bana. Hop. Bir katar kuruşların mümkün. Hop. Bina narkı. Narkı neç pul indi? 5800'den şu birilerde. Hop. Nak pul varken neç pul birilerimiz bunu? Nak pul varken? Nak pul varken 5-20 bin gibi biri ahırı. Ahırı 5-20 bin. 5-20 bin mi? Yok. Yok. Ortalı ahırı 5-20 bin. Nak sana gibi biri uğrarımız iş yaptı. Vücutlarda mı makamçılık yok. Mabada pul olarak olayken gelişseyi buladın mı? 3 bin pulu varken. Nak da sat kendimizi yakışırdı. Variant yok mu? Variant 23 bin. 23 kaysa? Bu oldu ortalar. 23 bana variant ki varken. Telefon rakamı resmi koyalım bunge. 91'lik 296 38 22 rakamiga do'stlar mana aloqaga chiqarsa oxiri 5.5 ga berib o'raramiz deyshyapti buni. Hop 23 qancha yurdi bu? 17 ming. Hop 17 ming yo'l yurdi, gaz yo'q. Polichi qolam qilinmagan. Zavod qanday deb shuni turibdimi? Ha, bo'ldi. Yo'g'i? Mana edi, mana o'rtoqlar ozgina mana shu yerda. Tochka. O'tdi eshigida mana shu yerda yengil nimadirmi, nomiga tekkan, tekkan joy bor ekan. Xo'p, qolgan joylari joyida-da, ha? Hamma joyida, kraskasi toza. Kraskasi toza. Qancha nech qancha yurdi? 17 ming yo'l yuribdi o'rtoqlar. Xo'p, gaz qo'yib olamiz, ha? Xo'p, bo'ldi. Mana o'rtoqlarda lilolim bilan shu yerda gaz qo'yib olsanglar bo'ldi mana. Qolgan joylarda kamchiligi yo'q. Narxi nech pul buni? 8.5 dan tushib beramiz. Naqqa nech pul qilib bera olamiz buni? 8300 ga to'pa to'g'riga bo'lmaydimi? 8 ga. Ha, endi 17 ming yuribdi-yu mana. Kelishiladimi? Kelishiladimi. Xo'p, variantga qancha qilib bera olamiz buni? 5000-6000 puli borga variantga bor, ha? Necha oygacha? 3 oy to'rogacha beraveradi. 3 oy to'rogacha o'rtoqlar mana variantga bor ekan. Endi uyog'ini egalari bilan yuz-yuz ko'rishib, tepasida turib, qolgan kamchilasi kelishib olaverasizlar. Telefon raqam bunga 91'lik 296 38 22 rakamiga do'stlar mana aloqaga chiqarsizlar. Shu 5-6 ming puli borga mana variantga 23 17 ming yo'l yurgan ekan. Hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarsizlar. Ke bozorni bersin, sog' bo'linglar. Xo'p, ketdik endi do'stlar. Ana shu pastroqqa tushib boraveramiz. Bozorda Damas ko'pligidan qaysi birini tanlashimizda bor. Bir-biridan chiroyli, bir-biridan go'zal avtomobillarimiz.
Tak tak. Tayyor. Voy, bu kimdan ekan bu? Egalar kimdan ekan? Egalar orqada. Orqadami? Baho bo'lyaptimi? Qani ko'rayapti? Voy, sotilmadimi bu? Ha, kelib qoldimi? Nech bildiyapsizlar buni? Nech bildiyapsizlar? 8.5. 8.5. 24mi? 24. Ha, 24 ekan. 8.5 qancha baho bo'ldi aka? 77 ga bermayapsizlar. Hop, yaxshi. 77 ga qo'ssa beramizmi? Qo'ssa beramiz-da. Qancha? Ko'p emasmi? 30 mana 77 ga berishmayapti ekan. Ozgina qo'ssa beraveramiz deb turishibdi. Mana YouTube toyib o'sgan al. Telefon nomer qo'yib ketaylikmi? Yo, sotilib ketamikan? Bo'ldi, o'rtoqlar, mana hozir mobodo sotilib ketsa, endi bilmadim, endi sotilib ketmasa, mana telefon nomerlarini ham qo'yib ketaveramiz. Nechchi telefon raqam? 93 bilan 377 71 26 raqamiga do'stlar, mana sotilib ketmasa aloqaga chiqaverasizlar. 24 necha kilometr yurdi bu? 260 km. 260 km qancha bo'ldi chiqqaniga? 16-chi kun chiqqan. 16-chi kuni jiyan nomiga chiqib, o'zim nomiga o'tkazib qo'yganman. 16-chi kuni o'rtoqlar chiqibdi. Mana aql kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Hozir bozor qiziyapti. Sotilib ketib qolmasa mana aloqaga chiqaverasiz. Aka, bozorlaring bo'lsin, sog' bo'linglar. Xo'p, ketdik endi do'stlar, mana shu tomonda yana ko'ramiz yangilari, shu dehqon akalarimizdan bo'lsa topamiz. Xo'p. Men qaysi Damas ikkilarimizni? Qaysi birini ko'radi? Mana ikkisidanmi aka bu? Ha? Ko'rsak bo'laveradimi? Ha? YouTube'ga qo'ysak bo'laveradimi e'longa? Ha? Chatmas. Chatmasmi? Ha. Xo'p. Ketdik. Mana ko'raylik, bizim salavatlarga deb qo'yishdi, chiroyli qildi. Nimada qalda bor jo? Aka, 13 nech bil ekan? Ko'rsak bo'laveradimi? Hop, o'rtoqlar 2013 99000 yo'l yuribdi, kraskalari toza deb yozib qo'yishibdi. Mana ko'ringlarchi. Mana 2013, pasti 100000 yuribdi-da. Ha, kraskalari toza ekan, molochni rangda balonlarimiz do'stlar mana. Xo'p. Mana bunaqa haligilarni yopishtirib qo'yishibdi chiroyli qilib. Mana 99190 km yo'l yuribdi. Lelo'ning qilishmabdi-yu hali. Lekin mana radnoy chexollarda turibdi ekan. Hozir ko'ramiz, gazam o'rnatishdimi bunga. Taglarini orqa tarafga qo'yib qo'ylikchi mana. Taglari. Hop. E, gazi ham bor do'stlar, mana. Bu ham tayyor ekan. Hozir petno ko'zim tushmayapti, to'g'risi petnoga. Petnolari ham pachti yo'q ekan mana. Malochni rangda. Xo'p, moshinada ayb kamchilik yo'q ekanda, ishga tayyor ekan bu ham. Bitta lululini qo'ysak bo'ldi ekan, ha. Xo'p, pulini qancha dedingiz? 6800 dan keladi. 6800 dan tushib beriladi. Xo'p, naqd pul borga necha pul beraman lekin? Bu naqqa sotamiz bu. Faqat naqqa, ha? Xo'p, naqqa bittada sanayman deganga necha pul qilib beramiz? Kelishamiz. 6 atrofida bitadimi? 6 ga qo'shamiz. Qo'shamizmi? Demak 6 dan tepada. 6 bilan 6.5 orasida bitar ekanda, demak, ha. Hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. Mobodo yetmay qolsa 1.15 ming yo'l qo'yib berasizmi? Qo'yib beramiz, ha. Xo'p, hujjatlardan muammo kamchiligi yo'q. Ma'qul kelsa telefon raqamingiz. Ana shu, ha. Xo'p, bo'ldi. 93lik ekan o'rtoqlar mana. 945-33-80 raqamiga mana aloqaga chiqaverasizlar. 2013 99000 yo'l yurgan kraskalari toza ekan. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Hop, ketdik o'sha tomonda. Yangilar ham bor ekan shikil, ashni ham bir ko'tarib ko'rib qo'yaylikchi. 24 dan. Ashlar dehqonlardan bo'lsa kerak. Hozir bir ko'ramiz. Mashina ham bitta, yangi rangi. Aka, sizdanmi?
Kursak olur adı mı? Ha? Kursak olur adı mı? Yeme tur ha taşmasam. Ya 3 mü? 3 mü? Kaç yürgen? 146. Zavod durup deken de başta. Hop dursa bana kuruyulacı. Hali lelolinan bulmaktı. Gaziyem yok hali benimce. Zavod kandı çıkamışı şimdi durup da. Hop boldu ortala bana. Kuruyla. 23 iken bunuz. O kadar bunu yan kuru uğraşla. Hop narkın hiç bilek ya bunu. 8 yarım. Kança baha buldu ki? 79. 79'a vermediniz mi? O zor baha buldu. Lekin 79'a vurdu ola değişim yaptı. Mücelge yakın mı ki ya? Anca bağır mı? 8 olsa bir uğrarız. Buldu orta ola. 8 bin. Naksana genge bir uğrarız iş yaptı. Fakat nakt yiyem ya böyle bir şeyden yiyem. Kerç uğrarız mı? İhtiyat. Fakat nakta. Bol dört olur. Fakat nakulu bolla alakalı çıkarsa ücretlerden muamma kemçiliği yok ha. Telefon rakamınız? 99'lik 399 099 91 rakamı ki dostlar bana alakalı çıkıyoruzlar. Bana 23. Hay sakin. Bol. 23 7000 yurgan toza. Tayyor. Bo'ldi, qani ko'ramiz. Aka, bozorni bersiz, salomat bo'ling. O'rtoqlar, mana navbatdagi oq rangdagi. Bu ham 23, ha? Kraska toza. 7000 yurdi. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, gazi ham bormi? Tayyor. Tayyormi? Voy, malades. Mana do'stlar, tayyor, yumshoq balonlar. Xo'p, gazlargacha qo'yib qo'yishibdi. Lelolilar ham qo'yib qo'yishibdi, qaranglar. Chexollar. İşge tayyor ekan mashinamiz, qaranglar. Mana. Vay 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 vay. Bolar ekan mana. Buni narxi nech pul aka buni? 9,5 ming. Kometr beramizmi? Xo'p, narx puli borga nech pul qilib bera olamiz? Bozor qilishdimi? Bozor bo'lmadimi hali? Xo'p, hali bozor bo'lmadi. Narx puli borga nech pul qilib bera olamiz aka? 9 dan tushamizmi? Tepadami? 9 bilan 9,5 orasida. Faqat naq. Bo'lib berish variant bank. Faqat naq. Faqat naq. Xo'p, bo'ldi. O'rtoqlar, faqat naq puli borlar aloqaga chiqasizlar. 23 7000 yo'l yurgan. Mana tayyor ekan. Lerolilar bo'lgan. Gazlar o'rnatib qo'yishibdi yangi balonlarda. Telefon raqami nechida? 94lik. 937. 02 22. 02-22 rakamiga do'stlar, mana aloqaga chiqursa manzil qayerda ekan? Namangan Norin. Norin tumanida ekan. Qolgan kamchilasi akamiz bilan yuzma-yuz ko'rishib, mana tepasida turib shu vaqt mashinamizni xarid qilib olaversa. Mobodo barter ham yo'qmi? Faqat naqd ekan-da. Bo'ldi aka, bozorni bersin, salomat bo'ling. Faqat naqd ekan. Ketdik. Xo'p, endi sal yilim deroqlardan ko'rsatdik. 23-24 larda ko'rdik. Endi sal puli arzonroq. 15, 16, 14'lardan hem kuruylukça. Hazır bu tamamda damas pırlarımızı adlayın video kılalımız dostlar. Kanaldan uzaklaşmıyorlar. Damas pırlarımızı hem zorlardan kursatamız. Hop. Neçe neçe ken bu. 17 18 kim nasıl adam ki? Yo, bizik aşkotor, aşkotor gam ötesiz 14 pastı. Ha, boldu. Aşağıdan çıkar oradan. Boldu. Neçe sizki ayda? 15 16'lardan göstereylik. Fakat naqd gam ki ya böyle bir iş variantlar gam var mı? Naqd. Fakat naqd mı? Ha, o'sha. Boldu, qani ko'raylik chi. Bittasi qizil, bittasi oq. 15 oq. Qaysi biri? Ona yonma-yon turganmi? Mashinani. Bo'ldi aka, mashinani shunday olaylik. Aka, boshlab kelatin. 15 ha bu? Ha, 15. Qancha yurdi bu? 400 ming atrofida yurgan bo'lgan. 15 o'rtoqlar 400 mingdan oshiq yo'l yurdi. Kraskalari qanaqa? Kraska bir 40% chiqsa kerak. 40%? 40% hisoblab olganmiz. Xo'p, necha tagida shekil adashmasam, o karnis tagida. Bitta bor-da. Oldi orqada qattiq o'targan tagi yo'qmi? Yo'q. Yaxshi. Bemalol tekshirib ko'rib olaveramiz. Xo'p, Moskarovka hadoyinglarimiz qanaqa? Yaxshi, o'kan.
o'rtoqlar mana balonlari. Va mana shu yerda yengil bor ekan mana shu yerda o'rtoqlar. Mana taglari bir qator mana ko'rib olamiz. Xo'p, Lelo'ning ko'riklari bor, chexollari, radno chexolda turibdi ekan. Yurgani qancha ko'rinyapti? 495 000. 495 000. 495 000 yo'l yuribdi o'rtoqlar. Xo'p, aka. Metanimiz bor. Ha? Ash, ana ustini ham ochib beringchi. Qollarini ham bir qator ko'rib qo'yaychi. Orqada ham yengil boradigan shekli. Kapotda. Bu, bo'ldi, shaftni. Tagini, polani bitta ko'rsatib qo'yay. Qollari o'rtoqlar mana cho'tki holatda turibdi ekan, lekin mana shu tomonda yengil, ha? Gazonni otgan ekan. Gazonni qayirib qo'yib. Bo'ldi. Yangi ustalar qilgan shekilda, ha? Bo'ldi. Xullas, motor qarabga hadoy muslarimiz ayib kamchiligi yo'q, ha, boshqa joyda. Narxiga nechi pul? Narxiga 5800 tushganamiz. 5800 kelish tushib beradi. Xo'p, baho bo'ldimi? Baho bo'lib turibdi. Nechi pul qilishdi, aka? 5000 ham qilishdi, 5200 ham qilishdi, qilgan qilib ketaveradi-ku. 5000 demak 5200 larga bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. 5200 ga qo'shamiz. Qo'shamiz. 5,5 bilan 5 orasi bitadi. Ha, mujilga yaqin. Faqat naqdmi? Bo'lib berish variant bormi? Yo'q, naqdga. Faqat naqd. Xo'p, mobada yetmay qolsa 1-15 kunga kelishiladi. Dokumentgacha. Bo'ldi, o'rtoqlar, 15 kunga. Sizlar dokument ham lozimda. Iloji bor, yetmay qolganiga. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q. Ma'qul kelsa, telefon raqamingiz 90lik. 159. 159. 38. 238 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqurasizlar. Xo'p, ketdik. Bo'ldi shu ya sizda. Nariga. Bu Damas 1mi? Xo'p, bo'ldi. Buni ham qo'shib ketamiz o'rtoqlar. Nechi buninglar? 99. 99-yil yilda ishlab chiqarilgan Damas 1imiz qancha yurdilar bu aka? 500 ming ko'proq yurgan bo'ldi. Keragicha yurdi deng. Xo'p, bo'ldi. Lelo'ning chexollarimiz salon qismi o'rtoqlar mana bir qator ko'rib olasizlar. Salonlari holati. Motor karobka hadoylarimiz, mozlarimiz qanaqa aka? Yaxshimi? Endi kraskasi bor, ha? Bor, bor. Kraskasi bor o'rtoqlar. Endi 99-yildan beri. Akashni shunday bitta zigzagini ko'rib qo'yaylik. Xo'p, oldida udar qattiq kaltagi bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q. Zigzaglari joyida. Mana o'rtoqlar bu tomondan ham umumiy ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu yerda ozgina shpakulovka ham bor ekan. Mana. Salon holatlari. Aka, buni puli qancha buni? 3300 tushib beramiz, kelishtirib beramiz. 3300 tushib beramiz. Ha, kelishtiramiz. Xo'p, naqd puli bo'lgan nechi pul qilib bera olamiz buni? Bittada sanashga. Endi kelib ko'rishadi, mo'ljalga hech kim yetmayapti. Kelishtirib beramiz. 3 dan tushamizmi? Tushib beramiz. Tushib beramiz hamcha. Bo'ldi, o'rtoqlar, 3 dan tushib beramiz deyapti. Hujjatlari ham yaqa joyda. Muz. Muz karobka hadoy. Yaxshi. Jimmi? Uyatirib qo'ymaydi. Yo'q, yaxshi. Bo'ldi, telefon raqam bering. 90lik. 159 238 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. YouTube Toybegus kanali. Aha. Xo'p, bo'ldi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, simsiz? 13. Xo'p, qancha yurdaga bu? 220 ming. 2013 o'rtoqlar 220 ming yo'l yurgan. Kraskamiz qanaqa aka? Kraska mana 14 ming tanga bilan. Xo'p, qayda? Mana shu yerda, eshik tagida. Xo'p, qolgan joylar radnoy. Xo'p, bo'ldi. Motor karobka muslarimiz. 221 ming yurgan, hech qayerda ovozi yo'q. Motor 20 ming yurgan motor bo'lganiga. Ha, motor bo'ldi, 20 ming yurdi motordan keyin. Benzin gazga yuryapti. Xo'p. Mana o'rtoqlar, gazimiz, balon holatlarimiz. Xo'p, salonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Mana, tagi shunka bo'lganmi? O'rtoqlar, tagi polni shunka bo'lgan ekan. Mana chexol holatlarini ham bir qator ko'rib olaverasizlar. Mana. Bemalol. Xo'p, yaxshi. Mashinada ham kamchiligi yo'q, ishga tayyor-a? Oldida yo'qmi aka? Oldida yo'q, ha. Mana bu tomonlari. Xo'p, mana shu yerda bitta mana shu yerda ko'rsin. Rektopka bor ekan mana shu yerda, ha? Yengil. O'rtoqlar, mana shu yerda
Rektopkası var eken, Kogancıları yakışı. Hop, neç pul eken narkı? Bu oda narkı pulu da 6.5 kamı var ya mı? 6.5? Ha, kamı var. Hop, 3.5, 4.5 pulu var ya variantı yan beri oranız. Neç oy geçe? Yani farkı yok, ilgi yan beri oranız, uzunuz, namımızdı. Bir il geçe yan bu? Bir il geçe yan 15 oy yan beri oranız, farkı yok. Oldu, orta ola bana. Bunusu yan bor ki ki. Bunusu 2.5, 3.5 bile çıkıyordu, variantı bunu. Bank vermeyiniz leki. 2.5 3.000 pulu var ki? Bir oranız. Bir yıl geçe. Ha, bir yıl geçe bir oranız. Fakat kilişi olası olsun da bank vermeyimiz fakat variantı veremiz. Variant. Hop, yakışı. Bunu kanka motor kalıp ki hadi oyun muslarımız. 260 milyon o bazı oy çıkarttı. Tut düğüm şu bulun. Bu pon düşün şunlu bulun. İçlerini yap. Kraskas çi kraskas ha ki? Kraskas orta kırma bilen bagajda bulun. Salonun içlerini yap. Kana bitti ki buraya ilerçi orta ola. Salonları, şükürlerimiz, perdelerimiz geçe bırakın. Patronları yap. Ortalar patologlara geçe kurca bana sidinelerimiz, orunduklarımız iyi bana barlarımız geçe borakken. Hop 260 bin yürgeneken ha bu ha. Lelolin kovriklerimiz cahitli de oldu arkada udar keltaki yok. Şu arkada vardı değil mi? Arka krilo bulan kapotta borakken. Hop. Çünkü bugün pol ne işçilerimiz ha. Aşk hep pasını maç vereyim bir tek uzatma. Mana ortalar. Mana. Xo'p, mana shumka, polni shumka bo'lgan ekan mana do'stlar. Mana. Xo'p, yaxshi. Xo'p, aka, naqd puli borgan hech narsa bera olamiz buni. Puli borda 6000 kami bor deyamiz. 6000 kami bor. Variantki 2.5 3000 puli borga kelishaveramiz. 1 yil 15 oyga bera olamiz, farq yo'q. Bo'ldi. Hujjatlarda muammo kamchilik bo'lmaydi. Manzil qayda aka manzil? Manzil Namangan shahar Lolada. 5-6 ta mashinalarimiz bor. Trakerlarimiz ham bor, so'raganlarga. Nexia ham bor. Variantga. Ha, variantga telefon qilish o'raydi. Nexia ham bor aka, Damas birlarimiz ham bor. Qanchadan chiqadi aka ular ham? Shunaqami? Ha, 2.5 3000 bilan chiqaveradi. 2.5 biz bor, trakerimiz 23 trakerimiz bor. 12.000 13.000 bilan variantga beraveramiz. Xo'p, variantga 1 yilgacha bor. Ha, 1 yilgacha qilib beraveramiz. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana akamizga aloqa chiqsanglar, variantga shu 2.5 3.000 puli borga xolaga mashinasi bor. Ha, Damas deganga Damas, Nexia deganga Nexia, trekerlargacha bor ekan, akamizga aloqa chiqursa telefon raqami nechi? Labolargacha bor. Labolargacha bor. Xo'p, 90 nechilik? 90 lik. 641. 13-13 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib qolsa, qolgan kamchilasini akamiz bilan 100-100 ko'rishib, mana tepasida turib shu avtomashinani xarid qilib olishlari mumkin. Xohlagan ustasiga olib, tekshirtirib, ma'qul kelsa, keyin pulini berishi. Yaxshi bo'lsa, variantga beraman demayman, yaxshilik uchun variantga beramiz deyapman. Bo'ldi, o'rtoqlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p.